Buyrak sanchig'i, ya'ni pochechnik kolika. Hattoki ayollar bu og'riq tug'ruq og'rig'idan ham kuchliroq deb ta'riflashgan. Xo'sh, bu qanday yuz beradi? Buyrak qonni filtrlaydi. Turli xil tuzlar, moddalar almashinuvidan hosil bo'lgan mahsulotlarni buyrak bo'shlig'ida yig'ilishi kristallarni paydo qiladi. Kristallar o'zaro yopishib, ma'lum muddatdan keyin toshni hosil qiladi. Ko'pchilik UZI tekshiruvdan o'tgan bo'lsa, sizni buyragingizda tuzlar yoki qumlar degan eskirgan tushunchalar yoki bo'lmasa o'sha toshlar aniqlanishi mumkin. Ba'zi paytlarda esa o'sha toshlarni siydikning kuchli ajratishi yokida qanaqadir keskin harakatlar yoki umuman hech narsaga bog'liq bo'lmagan holatda ko'chishi ro'y beradi va siydik yo'liga tiqilishiga olib keladi. Va buning natijasida buyrakda bosim ortadi, siydik yo'lini to'sganligi sababli oldingidek potok ketmaydi va buyrak juda ham kuchli qisqarish amaliyotini bajaradi. Va buning natijasida siz juda ham kuchli og'riqni his qilasiz. Xo'sh, qachon bunga e'tibor berish kerak va qanday farqlab olsa bo'ladi? To'satdan belning o'ng yoki chap tomonidagi kuchli, xuddiki pichoq sanchgandek kuchli og'riqning paydo bo'lishi, birgalikda ko'ngilning aynishi, qayt qilish va og'riqqa chiday olmaslik hech qanday holatda, ya'ni og'riqning kamaymasligi, ya'ni bemorning besaranjonligi deyiladi. Bu narsa hech qanday holatda, ya'ni egilgan, turgan, o'tirgan, yotgan holatda hech qanaqasiga og'riq yengillashmaydi. Va og'riqning beldan qorinning oldi tomoniga aylanib chov sohangizga, ya'ni paxviy oblastga, erkaklarda jinsiy a'zolarga uzatilishi ro'y beradi. Ba'zida siydik yo'ldan pastga tushib, siydik qopiga tushganda esa sizda ложный позыв deydi, ya'ni yolg'on chaqiriqlar. Siygingiz kelib borasiz, lekin siydik chiqmaydi. Mana shunday holatlar, belgilar kuzatiladi. Bir xillarda aznob, qaltirash, isitmagacha berishi mumkin, og'riq faqat kuchayishi. O'zi tekshiruvda esa buyrak, ya'ni siydik yo'lining kengayishi buyraklarning shishigacha olib kelishi mumkin. Ba'zan bular dorilar bilan, maxsus erituvchi dorilar bilan tushirish imkoniyatiga, ya'ni siydik yo'llarini kengaytiruvchi dorilar bilan konservativ tushirishning imkoni bo'lsa, ba'zida esa drableniya, ya'ni IUL apparati orqali drableniya amaliyoti o'tkazilishi mumkin va ba'zida esa, ya'ni MSKT tahlillarida zichligi juda ham yuqori toshlar bo'ladigan bo'lsa, bular faqat operatsiya yo'li orqali olib tashlash. Hozirda endi urologiya kuchaygan, endi urologik yo'l bilan siydik yo'ldan kirib hech qayerni kesmasdan, tilmasdan siydik yo'ldagi toshni olib tashlash imkoniyati bor. Shunday ekan, agar sizda yuqorida sanab o'tilgan belgilar sizda kuzatiladigan bo'lsa, zudlik bilan urologga murojaat qiling. Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin va biz sizga bu yerdagi eng oxirgi zamonaviy uslublarda bu muammodan xalos bo'lishingizga yordam beramiz. O'z vaqtida to'g'ri diagnoz qo'yib, o'zi chiqib ketishi mumkin yoki operatsiya talab qilishligini sizga tushuntirib beramiz va albatta sizga yordam beramiz. O'zingizga ehtiyot bo'ling. Tuzli va tosh hosil qilishi mumkin bo'lgan mahsulotlardan kamroq iste'mol qiling.